viloyati Forish tumani Uchma-Mufeda joylashgan 743 konturdamiz. Ushbu konturda Xalq banki bilan hamkorlikda bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida yer-yamoq mahsuloti ekilgan. Maydonning hajmi 10 gektar. Bu yerda ekilgan ekinlar zamonaviy usullar bilan parvarishlanmoqda. Hozirda ekinlar unib chiqish jarayonida. Ekinlarni yetishtirish 150-160 kun davom etadi. Yetishtirish jarayonida sug'orish va tabiiy va mineral o'g'itlar bilan oziqlantirildi. Ushbu loyihaga 10 ta dehqon xo'jaligi biriktirilgan bo'lib, har bir dehqon uchun o'rtacha 1 gektarda yer maydoni to'g'ri keladi. Loyihani samarali amalga oshirish uchun lider tadbirkor Ibrohim Dovudbek ishlab chiqarish kooperatsiyasi biriktirilgan. Ushbu loyiha bo'yicha 1 gektardan 15 tonna, jami 150 tonna hosil olish rejalashtirilgan. Har bir dehqon xo'jaligi uchun 70-75 million so'mdan daromad olish rejalashtirilgan.